3 oydan bir qizim ham uyda, 3 ta bolangiz bor bola. Yarashib ketsanglar bo'lardi. Va, yana shu masalami. O'tgan safar adam chiqdilar menga telefon qilib. O'g'lim, yarashsiz bo'lardi. Adammi yo sizni aybingiz yo'q bu yerda? U o'zi ketdi-yu. Yo'q, to'g'ri tushunaman. Prosta bolalaringlar bor, bolajonim. Bu yerda 3 ta bola bor. Bolani uvoli o'zi bilan. Endi yoshlik qilib qo'ydi qizim bilas. Ahmoqlik qilib qo'ydi. Yana tushuntirdim, qaynaning qaragin, bitta o'g'il olib chiqib keta olmaysan hech qanaqa, o'sha qarashing kerak deb aytdim. Oy, menga qarang, men yetimman. Yetim emasman-ku. Meni onamlar-yu, kasal bo'lyapti. Bilaman. 2,5 oy, 3-oyga borganda ketib yubordi. Yaxshi emas bu. Mahalla ko'yi oldidan bo'lganman, o'zingiz o'ylab ko'ring. To'g'ri bolam. Gapirdim men ham, tushuntirdim. Yoshlik qilib qo'yibdi. Endi kechiring, men uchun kechiring bolam. 3 ta bolani o'g'il tutmasin. Siz uchun Ancha aqli kirib qoldi. 3 oy o'tirib. Qachon qarama, boshqa yoqqa chiqaylik, ko'chaylik, boshqa uy olaylik, undoq qilaylik, bundoq qilaylik. Menga yo'l ko'rsatyapti. Nimaga yo'l ko'rsatadi? Bola yoshlik qilib qo'ydi, ahmoqlik qilib qo'ydi. Men ham o'zim ham rosa urushdim. Bunaqa qilmagin, bolalaring bor. Bolam o'tirgan qaynotangga qaragin, eringga qaragin deyapman. Endi yaxshi bo'lganda, meni onam tuzalib qolganlarda endi kelaman demasin menga. Endi men uchun kechiring, qariydi, o'tiradi, men aytdim. Ajrashib ketmanglar, 3 ta bolam. Mana qarang. Siz o'g'lingiz uchun har doim eng yaqin insonmisiz? Onasiz, to'g'rimi? Unda aybi bor. U meni onam-u. To'g'ri, tushuntirdim, aybi bor qizimni. Olib bordim men bola. Hozir bu yerda tortishganimiz bilan foydasi yo'q. Yo'q, to'g'ri tushunaman bolam. Endi o'zi bolalar qo'ying. Kecha odamlar bilan ham tortishdim. Mana bugun siz bilan tortishyapman. Meni uyimni oldiga kelmasin. Mayli, bolalarimni borib ko'rib kelishim mumkin, lekin men yarashish niyatim yo'q. Chunki o'zi lafz qilib aytdi menga. Men sen bilan qaytib yashamayman dedimi, bo'ldi. Bolalar qo'ymayapti, adam deydi. Ko'chada ham olib ham adam deydi. Bo'ldi, o'zingizni qiynamang, iltimos. Men ham qiynalib ketdim. Men ham yoshim katta bolam, tushuning meni ham. Iltimos. Katta boshim kichkina qilib keldi. Tushunyapman. Iltimos sizdan. O'ylab ko'ring bolajonim yana. O'ylab ko'rishga vaqt yo'q. Vaqt o'tib ketdi 1 oy. Men tupurgan tupurg'imni qaytib olmayman. Iltimos sizdan, o'zingizni qiynamang. Qizingizga tushuntiring borib. Bo'ldi, men boshqa gapim yo'q. Mahalla ko'yi oldi hozir nima degan odam bo'laman? Mayli, o'zingiz siqmay ketavering, boring. Men yana o'ylab ko'ring bolajonim. Sog' bo'ling. Balkim yarasharmi? Axir o'zimni farzandlarimni. Oyi? Ha, o'g'lim. Qayerdan pul topsam ekan? Assalomu alaykum do'stim, qadrdonim, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Assalomu alaykum. Rahmat, o'zingiz yaxshimi? Rahmat, shukr, bo'ladi. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr, rahmat. Ishtamiz sekin. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, bemalol. Anaqa do'stim, bitta iltimos va yordam bilan telefon qilayotgandim sizga. Ha, mayli, ishtaman. Qo'ldan kelsa bemalol. Sizda imkoniyat bor, bo'lgan har doim. Nima xizmat? Sizga bilmadim qanaqa ekan, menda ozgina muammo bor. Juda ham qiynalib qoldim. Onam kasalli. Yaxshilarmi, nima bo'ldi? Pul kerak edi. Alloh shifo bersin. Rahmat. Lekin men bu 15-sanada avansim tushadi. Mayli. Qancha? Shu 5 million xolos. Xo'p, mayli. Faqat haligi ozgina mo'ljallab qo'ygan joylarim bor edi-da. 15-da aniq oldingi qarzimni ham to'lab,
bitta qilib beraman. Menga ham oyning oxirida ishlatadigan joyim bor edi-da. Do'stim, sizga hech qachon mushkullik bo'lgan joy yo'q-ku. Mani onam kasal. Iltimos do'stim, sizdan boshqa ishonadigan odamim yo'q. Har doim sizdan so'raganman, siz berib turgansiz do'stim. Bu safar ham berib turing, iltimos. Qisqa fursatda qilib bersangiz yaxshi bo'lardi-da. Qilib beraman, qilib beraman. 15-sanada aniq avansim tushadi. Kech qolish yo'q. Ishxonadamiz hozir? Ha, ishxonadaman. Ketib qolmang. Xo'p, hozir boraman, aniq boraman. Xo'p, yaxshi. Xo'p, shu yerdaman. Xo'p. Assalomu alaykum do'stim, yaxshimisiz? Charchamasdan? Rahmat, anaqa ishxonaga kiramizmi? Yo'q, ishxonaga kirish shart emas. O'zim bilan birga olganman. Yaxshilarmi onaxon? Rahmat, shukr. Shifo bersin, sog'ayib ketsinlar. Men bora qolay unda. Mayli, agar siz ham ishingiz zarur bo'ladigan bo'lsa, o'zim bilan olgan edim. Mana do'stim, faqat iltimos meni ham kuttirib qo'ymang. Ozgina mo'ljalagan joylarim bor-da. Xo'p. Shunaqa paytda bir-birimizga kerak bo'lamiz-da, do'stim. Mayli. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p. Ajoningdan. Do'stim. Soddalada. Ber desam berib yuboradi menga pulni. Do'stim. Nima bu telefon qilsam ko'tarmaysiz, do'stim? Telefonim shu zaryadkasi ishlamay qoldi-da, ko'p marotaba bor-u. Shu bahona bo'la olmaydi-ku endi. To'g'ri. Qarzingizni berasizmi? Imkoniyat yo'q, sharoit yo'q. Shu nima deganingiz, do'stim? 10 kunlarda bo'lgansiz-ku. 10 kundan 3 tasi o'tib ketdi-ku. Kim yosh bola qilyapsiz? Men ham kreditlarim bor, yopishim kerak. Nima yolg'on gapirdingiz? Uyda ham pul yo'q, o'zimda ham pul yo'q. Kimdan qarz so'rasamkin deb yuribman. Pulim yo'q. Endi to'g'risini aytaman sizga. Qizim kasal dedingiz, pul so'radingiz, doriga so'radingiz, berdim, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, onam kasal dedingiz, berdim, to'g'rimi? To'g'ri. Nimaga meni aldayapsiz? Bo'lsa beraman-ku. Odamni xijolat qilmaylik. Ko'chadamiz mana. Odamlar ko'rsa g'alati o'ylaydi. Ko'chada endi so'rash yaxshi emas-da, do'stim. Qayerda so'rashim kerak sizdan bo'lmasa men? Ishxonada so'rang. Ofisda so'rang. Men endi sizni ishxonangizga iltimos qilib borishim kerakmi? Yuzga bor. Menga qara. Berasanmi yo'qmi? To'g'risini ayt. Jana do'stim deb berdim senga, to'g'rimi? To'g'ri. Menga qara. Seni berish niyating yo'q-a? Bo'lsa beraman-u. Yaxshi. Men sendan qarzni qiyomatda olaman. Ha. Shunda qarzingizni so'ramaysizmi endi? Senga gapirgan bilan foydasi yo'q ekan. Ana. Yana bittasidan qutuldim. Ha, buni yo'l oson ekan-ku. Chaqmoq.